Bolalarni namozga o'rgatish uchun eng ma'qul yosh menimcha bu 7-8 yoshdir. Bu borada qattiq qo'l bo'lmasligimiz lozim. Farzandlarimdan biri namozini vaqtida o'qisa, birovi erinchoqlik qiladi. Masalan, biz birga ibodat qilyapmiz, lekin farzandlarimning ayrimlari Lego o'yinchoqlarini o'ynashda davom etyapti. Garchi namoz o'qishni boshlab bo'lganimni ko'rib tursa ham. Ilgari bunday vaziyatda men: "Oy, bu yoqqa kelchi, namozingni o'qimading-ku. Qayerda eding?" deb baqirardim. Toki ayolim menga: "Nimaga bunday qilasiz? Bolalarga baqirmang," demagunicha. Hozir esa men farzandlarim bilan birgalikda o'yinchoqlarni o'ynayman va keyingi gal men bilan namoz o'qiy olasizlarmi? Ibodat payti yonimda emasligingizdan xafa bo'lyapman deb aytaman. Albatta otajon, keyingi gal siz bilan namoz o'qiyman deydi. Va namoz payti farzandim: "Otajon, endi siz bilanman," deb xitob bilan yonimga keladi. Men esa: "Qanday yaxshi, kel, birgalikda namoz o'qiymiz," deb aytaman. Hamma narsani muhabbat bilan bajarmoq lozim. Bolalar bilan muloqot qilayotganda sabrli bo'lmog'imiz kerak. "Hey bolalar, qayerdasiz? Namoz vaqti bo'ldi," deb qichqira berishga hojat yo'q. Ular bunday muomaladan so'ng namoz vaqtini eslatishimiz bilan divan ortiga yashirinib oladilar. Ular aslida nima uchun namoz o'qishlari kerakligini ham tushunishmaydi. Buni otam uchun qilyapman deb o'ylashadi. Bunday yo'l tutish yaramaydi. Ularga nisbatan mehr, rag'bat va ishchilik bilan muomala qilishga urinib ko'ring. Ba'zan ular namoz o'qimasa, ba'zan erinchoqlik qilsa yoki kayfiyati bo'lmasa, bu normal holatdir. Inshaalloh siz vaqti bilan ulardan namozga muhabbat uyg'ota olasiz. Namoz bizni Robbimizga yaqinlashtiruvchidir. Namoz Allohga bo'lgan qo'rquvimiz emas, balki muhabbatimiz belgisidir. Men Allohdan farzandlarimizga nisbatan sabrli bo'la olishimizni so'rayman. Ulardan mukammallikni kutmasligimiz lozim. Axir biz o'zimiz ham mukammal emasmiz-ku.